И bu mani xonamda bomba tushmagan holi. Xo'p. Mani summer narsalarim. Qishki kiyimlari ekan va tepada ham ko'rmaysizlar, bir narsalari bor. Bu yerda mani keyboardim bor. Mana bu yerda krovatim bor hamma bolalarim bilan. Asosan bularni ko'zi yo'g'idan olishga harakat qilamiz. Шкафчик i bor, ichini ochsak bo'ladimi, tortmang. Mana bu lightlarim. Bu yonadi свет i. O'tiradigan stuli bor, mana bunaqa Aishani. Mana bu yoqiladi, kechasi вообще chiroyli bo'ladi. Mana bu ham. Kecha qilgan ishi mana bu medallari bilan hamma sertifikatlarini osib chiqqan. Basketboldan olgan, bu Qur'on musobaqadan olgan, Ikkalovi ham. Qur'on musobaqadan olgan, Graduation. Bitirganligi. История u ham. U ham история ekan. Bu ham. Spreylari, светильник hamma joyida va ishlamaydigan kompyuter, iPadi. Telefonim bor. Sim kartasi yo'q. O'zbekistonni konfetini qog'ozi Keyin mana bu esdan ekan. yerda ko'proq noutbuklarim bor. Это просто Daftarlari. Dekoratsiya mana. Ben klassdan oldim. O, Asabini tinchlantiradigan shunaqa otadigani bor. Otib otib maza qilasiz. Kitoblari bor. Mana bu yerda мусор im bor. Va hech qachon to'kilmaydigan мусор i bor, man to'kib qo'yaman. Xonasini tortmalarini, mana bunaqangi shkaflarni ochsa bo'lmaydi. Ochmaymiz. Mumkin emas bularni ochish. Ochmaymiz, ko'rsatmaymiz, shunaqa narsalari bor. Va bu yerda Aishani bo'y baravar oynasi bor, manda yo'q. Mana bunaqangi maxsus bir narsalari bor. Xohlagan payti bomba tushadi. O'zi keladi, man bilmayman.